Ma'lumotlarga ko'ra, osh tuzining tarkibidagi ba'zi moddalar qon aylanishi bosimini boshqarish, asablar va mushaklar orasidagi uzviy aloqani ta'minlash vazifasini bajarsa, ayrimlari esa ovqat hazm qilishga yordam berar ekan. Shuning uchun ham mutaxassislar kuniga bir choy qoshiq, ya'ni 5 gram tuz iste'mol qilishni tavsiya etadilar. Yod tanqisligi kasalligining oldini olish uchun esa yodlangan osh tuzi juda muhim. Sozimizni aynan osh tuziga oid ma'lumotlar bilan boshlaganimiz bejizga emas albatta. Demak, bugun ko'rsatuvimizda o'zimizda ishlab chiqarilgan osh tuzini sifat nazoratidan o'tkazamiz. Xo'sh, sifatli osh tuzi qanday bo'lishi lozim? Ko'rsatuvimiz davomida bu kabi savollarga javob izlaymiz. Biz har galgidek ishimizni mutaxassislar bilan birgalikda tuzlarni xarid qilishdan boshlaymiz. Bu gal ular aynan o'zimizda ishlab chiqarilgan osh tuzi mahsulotlariga e'tiborlarini qaratishdi. Demak, xarid chog'ini amalga oshirish uchun Yangiyo'l shahri dehqon bozoriga tashrif buyurdik. Bu yerda esa mutaxassisimiz tayyor bo'lib turibdilar va biz bugungi ko'rsatuvimizga tuz mahsulotini tanlaganmiz. Bu yerda 3 xil tuz, marhamat. Albatta, bugungi kunda mana bu yerda savdoga chiqarilgan mahsulotlarimizdan bittasi Orzu osh tuzi deb qo'yilgan, birinchi navi deb O'zbekiston davlat standartining 10/91/2017-yildan tarkibidagi asosiy natriy xlordan 97% yod miqdori 40 gram, milligram foizi kaliyada i ISO standartlariga davlat standartlariga javob berish kerak degan joyi bor. Albatta, sirok xraniyasi biz ahamiyat beradigan bo'lsak, mana mayda ishlab chiqarish sanasi yozilgan, 1-martda deb yozilgan. 1-martda 2021-yilda i saqlash muddati 1 yil deb ko'rsatilgan mayda 12 oy, ya'ni 12 oy. Bu yerda Gorod Toshkent, Almazarskiy rayon, ulitsa Ustashirin, 1-uy, 254-xonadon deb manzili ko'rsatilgan. Telefon raqamlari berilgan, fakslari va ijtimoiy tarmoqlarning belgilari ham mavjud. Demak, biz hozir Orzu osh tuzi haqidagi ma'lumotlarga ega bo'ldik, ana endi esa kafolat. Kafolat mahsuloti. Kafolat mahsuloti. Bu ham yodlashtirilgan deb ko'rsatilgan, pishivaya deb yozilgan. Birinchi ulutchini deb sifatni ko'rsatilgan i 1 kilolik vazni bilan. Bu albatta hammasi qadoqlangan mahsulotlar, 1 kilolik vazni bilan. Bu yerda masalan ishlab chiqarish joyi albatta mana data vyrubotka deb ishlab chiqarish sanasi mart 2021-yil deb ko'rsatilgan. Qorong'i va quruq joyda saqlanishi tavsiya etiladi degan joyi bor. O'zini ishlab chiqarish joyi ham ko'rsatilgan, telefon raqamlari ham bor i UR kodlari bor hammasi. Shuning uchun demak, bugungi kunda mana shu 12 oy muddati deb belgilangan bo'lsa, o'sha 12 oy muddatda bundan ishlab chiqarish joyidan hisoblasak, demak 2021-yildan keyingi 2022-yilga martgacha demak sotuvga qo'ysa bo'ladi degan nimasi belgisi bo'ladi bu narsalarni. Buni vazni ham ko'rsatilgan, plus minus 1-2% deb ko'rsatilgan. Endi to'g'risi tarozga qo'yadigan bo'lsak, yo 1 kilo 2 gram bo'lishi mumkin, yo 1 kilo yo masalan 998 gram bo'lishi mumkin. O'shani dopuskaysi degan pogrešnosti bor, mana bu belgilar hammasi ko'rsatilgan bunda. Qadoqlangan mahsulot albatta quyosh o'tmaydigan qadoqlashdan bo'lishi kerak. Quyosh o'tmaydiganda quyosh o'tadigan bo'lsa, demak, o'sha to'g'ridan to'g'ri tuzga tushgandan keyin yod miqdori parchalanib ketishga ega bo'ladi. Juda ham yaxshi. Ana endi esa navbatdagi mahsulotimizni qadog'iga e'tibor qaratamiz. Bu povarenniy yadirovniy vyvorochniy sol, melkoy, yodlangan osh tuzi, tozalangan eruvchan massa nettasi 1 kilo deb e'lon qilingan. Krupniy fabrika degan tomondan chiqarilgan. Agarda bunga ham ahamiyat beradigan bo'lsak, mana rekomendatsiya upotreblyovati yadirovniy sol deyapti, faqat yodlangan tuz iste'molga qilish tavsiya etiladi deyapti. Mana davlat standartlari ham ko'rsatilgan, ya'ni o'sha kodlari ko'rsatilgan, ishlab chiqarish joylarini manzillari ham ko'rsatilgan, rus tilida ham, o'zbek tilida ham ko'rsatilgan, telefon raqamlari ham kerak bo'lsa yozilgan i mahsulotning tarkibini albatta ko'rsatilishi kerak. U talabadan shartli talablardan bittasi bu. Shartli talablardan. I mana bu belgilardan, ya'ni qaysi miqdor bilan qaysi mana navli ko'rsatilgan bo'lsa, pomoli ham tarkibini ham albatta ko'rsatilgan bu narsa. Endi ba'zi paytlar holatlar bo'ladiki, sirok o'tib ketadigan bo'ladigan bo'lsa tuzlarimiz. Albatta bu mahsulotlarni o'sha egasiga уже срок o'tgandan keyin uni qaytarib berish kerak sharti bo'lib ko'rsatiladi albatta. U iste'molga уже yaroqsiz deb hisoblanadi. Срок o'tgandan keyin, muddati o'tgandan keyin bu mahsulot
Yar kızı da soplanadı. Gidem yaşı. Demek üç kılı tadbirkor tomonidan ishlab chiqarilayotgan tuz mahsulotlarini ko'rdik. Mutaxassisimizning fikrini ham eshitdik. Endi esa sotib olsak bo'ladi. Albatta. Demek birinchi raqamdagi sul orzu, osh tuzi 1 kilolik. Mana mana shunaqa havo rangdagi belgisidan qadoqlangan, tselofanga qadoqlangan. Bu birinchi raqamining. Ikkinchisi kafolat tuzi. Kafolat tuzi. Bu ham mana shu har xil rangdagi 1 kilolik tselofanga qadoqlangan. Bu ikkinchi raqamdan ketadigan. Mana bu milka degan tuz, milka yodlangan osh tuzi. Bu ham 1 kilolik qadoqlangan. Mana shu rangsiz tselofanga qadoqlangan namuna sifatida olamiz. İyi laboratuvarga jo'natamiz. Albatta laboratuvarda o'sha yod miqdorini aniqlangan holda o'sha natijalarni ko'rsatadi. Xo'sh, biz osh tuzini xarid qilishda asosan nimalarga e'tibor qaratishimiz zarur? Keling, yaxshisi bu borada mutaxassislar tavsiyalariga quloq tutsak. Demak, iste'molchi ahamiyat berganda, albatta birinchi o'sha yuz tarafini ahamiyatga berish kerak. Faqatda shu yadirni degan mahsulot degan tuzga talab etiladigan yadirni degan yozuvlarga ahamiyat berish kerak. Va albatta keyingi jarayonlarga qaysi navga qarashli bo'lganligini, yod miqdori qancha tarkibidagi bo'lganligini, saqlash muddatlari ko'rsatilganligini va qaysi sharoitda saqlash. Bundan tashqari yana o'yir kodlari ham belgilangan va ishlab chiqarish jarayoni hammasi belgilangan nimasini hisobga olingan holda keyin iste'molga olsa bo'ladi. Mahsulotni saqlanishi ham qoraroq joyga, quyosh tushmaydigan joyga saqlanishi kerak talablardan bittasi. Chunki buni tarkibida yod miqdori bor. Yod miqdori masalan agarda quyoshda turadigan bo'lsa, bu mahsulotlar tez parchalanib ketishga ega quyoshda. O'shaning hisobiga mana shu yod miqdorini o'sha belgilangan talablardan bittasida o'sha normal holatda saqlanib qolish hisobiga mana shu sharoitda albatta saqlanish kerak. Albatta bundan tashqari mana bu yerda o'yir kodlari ham belgilangan. O'sha o'yir kod orqali agarda kimda masalan o'zining telefonlari bo'ladigan bo'lsa, Android nima sistemasi, o'shani skaner qilib ishlab chiqarish nimasi solishni boshqa ega bo'ladi. Uyda ham masalan tavsiya qilinadi. Tuzni ham tselofan qora tselofanga o'rab qo'yib, deylik masalan, qora tselofanga o'rab qo'yib, o'sha saqlashiga ham. Quruq joyda bo'lish kerak. Chunki yana bitta narsaki borki, tuzda o'sha boyagi o'zining namligi oshib ketadigan bo'lsa ham, u tuz o'ziga suv tortib olishga ega. Demak, o'shani sifati ham va yod miqdori ham buziladi degan. Osh tuzlarining o'rami ham katta ahamiyatga ega. Chunki aynan o'ramda, aniqroq qadog'ida mahsulot borasida ma'lumotlar to'liq ko'rsatilgan bo'ladi. Xo'sh, xarid qilingan osh tuzlarining qadog'i borasida mutaxassislar qanday fikrda? Yurtimizda ishlab chiqarilayotgan mana bu 3 ta yodlangan osh tuzlariga markirovkalarini, yorliqlarini ko'rib o'rganib chiqqanimizda, masalan, misol uchun mana bu orzu osh tuzida me'yoriy hujjatlarda ko'rsatilgan amaldagi me'yoriy hujjatlarimizda ko'rsatilgan hamma ma'lumotlar bor. Ya'ni maydalanish darajasi, me'yoriy hujjat raqami, yod miqdori, kaliy yodat va hokazo buni to'liq ma'lumotlari bor. Bu mana bu krupniy fabrika mayda olinavli osh tuzida ham marka yorliqlarida yuqori aytib o'tganimdek maydalanish darajasi, yod miqdori, saqlash muddati va saqlash sharoitlari yozilgan. Mana bu kafolat yodlangan osh tuzimizda ham birinchi navli osh tuzi bor. Maydalanish darajasi ayniqsa to'liq yorib o'tilgan. O'zbekiston Respublikasida mikronutrient yetishmasligi to'g'risidagi qonunimizda va oziq-ovqat xavfsizligi to'g'risidagi qonunda O'zbekiston hududida ishlab chiqarilayotgan ko'p iste'mol qilinadigan, chunki ishlab chiqarilayotgan tuz mahsulotlari to'liq yodlangan, me'yor bo'yicha yodlangan bo'lishi kerak. Chunki bizlar yod yetishmasligi, yetishmaydigan hududda istiqomat qilamiz, shunga yodlangan bo'lishi kerak. Mana bu 3 ta yodlangan osh tuzimizga qaraganda hammasida o'sha ma'lumotlar to'liq bor. Iste'molchilarga shuni aytib o'tishimiz kerakki, yorliq olganimizdan keyin buni ishlatishdan oldin ozgina qurigandan keyin buni ochib, maxsus bir qadoqqa solib qo'ysa,
tarkibidagi yod miqdorlari uchib ketmaydi. Yod miqdori uchib ketish xususiyatiga ega. Buni o'zini maxsus bir idishlarga solib qo'ysa, sostavdagi yodlarini saqlab qolish qobiliyati bor. Me'yor hujjatda ko'rsatib o'tilgan hamma talablar bo'yicha yorliq talabga javob beradi. Xarid qilingan mahsulotlarni laboratoriyaga jo'natdik. Ularning javoblari chiqquniga qadar esa sizga texnologning qimmatli maslahatlarini havola qilsak. Aynidan biz tuz mahsulotini ishlab chiqarilishidan to savdo rastalarigacha bo'lgan jarayondan boxabar bo'lgan mutaxassis odlariga kelganmiz. Ular bizga keltirilgan tuzlarimizni sifatini aniqlashda va umuman uy sharoitida ularni qanday sifatini aniqlash usullari haqida ma'lumot beradilar. Assalomu alaykum, Shursta aka, xormi. Sizlar xormaysizlar. Demak, bugun mana shu quyida keltirilgan 3 og'ish tuzini aytaylik, oddiy uy sharoitida iste'molga yaroqli yoki yaroqsiz ekanligi umuman o'sha sifat ko'rsatkichlarini aniqlash sharoiti bo'yicha demak umumiy tushuncha berib o'tamiz. Buni bevosita har bir uyda, har bir xonadonda, har bir kishi bevosita ko'rish mumkin. Uning uchun demak o'sha belgilangan tuzni bevosita demak eritib olishimiz kerak. Buning uchun demak bevosita 3 ta tuz keltirilgan. Hozir buni ko'rsatib beramiz laboratoriya sharoitida yoki buni bevosita uy sharoitida ham bajarishimiz mumkin. Aynan qaysi jihatlar o'rganiladi hozirgi jarayonda? Demak hozir tuzni eruvchanligini ko'rishamiz va o'sha eritmaga to'liq o'tishi kerak va eritma tiniq eritma hosil bo'lishi kerak. Agar u tiniq eritma bo'lmaydigan bo'lsa, albatta demak o'sha tuzni tarkibida qanaqadir qo'shimchalar mavjud va bu bevosita sifat jihatdan nisbatan past ekanligini bilishimiz mumkin. Marhamat. Demak, kirishamiz. Jarayon quyidagicha. Kamida demak 20 gram atrofida bunda demak bevosita tuz eritmas tuz olinadi har bir namunadan. Bu ikinci namunamızı olamız. Şimdi biraz dolar eritme halatı ötkazıp kursatçımız için. Yeterli. Organoleptik cihattan baholagan gendi açı. Şu halatı hem kandaydır bir baho beriladi mi? Nima deya olasiz bu borada? Endi faqat tashqi ko'rinish jihatdan baho berish qiyin, chunki bilamizki, osh tuzi rang jihatdan toza va kristal holatda bo'lishi kerak. Aynan mana shu narsalarga e'tibor berish kerak. Ma'lum bir eritmas tayyorlab olinadi. Buni uy sharoitida demak biz namakob suv ham deb aytilamiz. Ba'zan uy sharoitida ishlatiladi, aytaylikki, ba'zi bir sharoitlarda. Xo'sh. Mana ma'lum bir darajada suv quyamiz. Endi bu iliq suv ishlatish ham mumkin yoki oddiy xona sharoitidagi demak sovuq suvni ham ishlatish mumkin. Bunda asosan demak nimaga e'tibor berishga suvning unchalik ahamiyati yo'q. Suv demak agar yuqori haroratda bo'lsa tuzning eruvchanligi ortadi, to'g'ri. Lekin agar xona sharoitidagi tuz bo'ladigan suv bo'ladigan bo'lsa albatta bunda ham tuz eriydi. Faqat ma'lum bir muddat ozgincha kutish kerak. Kamida 5-10 daqiqa. Shunda o'sha tuz erib oladi va tiniqlashish kerak. Mana ko'ramizki, hosil bo'layotgan eritmamiz demak, eritmaga o'tyapti va hosil bo'layotgan eritmamiz juda tiniq va shaffof, ortiqcha hech qanaqa qo'shimchalari mavjud emas. Buni bevosita ko'z bilan ham ko'rish mumkin. Demak, aynan qaysi tuzdan foydalandingiz birinchi namunada? Shuni ham aytib o'tsangiz. Hozir demak, birinchi demak bu foydalangan tuzimiz kafolat tuzi, yodlangan osh tuzi. Ikkinchisi demak orzu osh tuzi. Endi orzu osh tuzini ko'rsak. Orzu osh tuzi, demak, buni ham demak bevosita mana ko'z bilan ko'rish mumkin. Uni tarkibida hech qanaqa qo'shimchalar yo'q. Hosil bo'layotgan eritmamiz tiniq va shaffof. Ortiqcha hech qanaqa demak qo'shimchalari mavjud emas. Ya'ni o'sha go'sht talablari bo'yicha demak ortiqcha hech qanaqasi yo'q. Chunki bilamiz, o'sha osh tuzi 4 xil anaqaga talab bo'yicha bo'linadi. Bular demak ekstra, oliy va birinchi va ikkinchi navlarga bo'linadi. Demak, bevosita bu tuzlar adashmasam ekstra va birinchi oliy navlarga bo'linadi va bu talab bo'yicha demak tarkibi 99-98% kam bo'lmagan natriy xlor bo'lishi kerak. Undan tashqari demak yod birikmalari bo'lishi mumkin. Mana demak 3-chi demak tuzimiz xo'sh, мелкая, ya'ni крупная фабрика. Крупная фабрикасын demak osh tuzini ham ko'rishimiz mumkin. Demak bunda ham bevosita tiniq, shaffof eritmali o'sha tuzi hosil bo'layapti va to'liq eritmaga o'tishini ham kuzatishimiz mumkin. Umumiy xulosa keladigan bo'lsak, mana bu belgilangan 3 ta namunamiz demak
o'sha tiniqlik darajasi va eruvchanligi bo'yicha ko'rishimiz mumkinki, bevosita juda ham yaxshi eritmaga o'tdi va bu bevosita talablarga javob beradigan iste'molga yaroqli tuz deb aytishimiz mumkin. Kim nima desa desin, u shaxsan men uchun taom tayyorlaganda tuzning ahamiyati katta. Lekin afsuski ayrim holatlarda qancha miqdorda tuz solishni taomga bilmay qolaman. Ayrim paytlarda bemaza chiqadi taomim, ayrim paytlarda esa juda ham o'ta tuzli chiqadi. Umuman nima deb o'ylaysiz Doniyor aka, siz mijozlar bilan ishlash tajribangiz katta. Taomlarga tuz qo'shganda qanday turdagi tuzlardan qo'shgan ma'qulroq? Assalomu alaykum. Asosan bu taomga qalab solinadigan mahsulot hisoblanadi. Misol uchun salat mahsulotlarimizni, salatlarimizga mayda tuzdan foydalanamiz. Ovqat qilayotganda, marinovka jarayonida yirik tuzlardan foydalanamiz. Xo'sh, bugun nima tayyorlaymiz? Hozir bahor fasli bo'lgani uchun inson organizmiga foydali vitaminlar kerak bo'ladi. O'shaning uchun biz vitaminli salatimizni tayyorlaymiz. Sabzavotlardan foydalanamiz. Biz o'zimizda ishlab chiqarilgan tuzlarni xarid qilganmiz. Ularni salatga qo'shsak-da, amalda sinab ko'rsak. Oshpazimiz taom tayyorlagunlarcha biz kerakli ma'lumotlarni sizga yetkazishga harakat qilamiz. Kunlik tayyorlanadigan ovqatlarimizni tarkibida albatta tuz mavjud bo'ladi. Yani tuz qo'shib tayyorlaymiz albatta. Tuzni kunlik me'yori 5 gram atrofida, ya'ni 1 choy qoshiq atrofida. Agar tuzni me'yoridan ortiq iste'mol qilsak, qanaqa holat kuzatiladi? Yoki me'yoridan kam iste'mol qilsak qanaqa holat kuzatiladi? Bu haqda to'xtalib o'tmoqchiman. Birinchidan, osh tuzini me'yoridan ortiq iste'mol qilish bu organizmda birinchidan o'sha qon aylanish tizimi kasalliklarni keltirib chiqarishi mumkin. Ya'ni bunda o'sha qon bosimining yuqorilashi, qon aylanish tizimi a'zolariga yuklamaning ortib ketishi, bundan tashqari ayirish sistemalariga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ayrim sistemalarda bu asosan buyrak tizimiga ta'sir ko'rsatib, bu organizmdagi suv tuz balansini izdan chiqishi, natijada filtratsiya jarayonini kamayib ketishi, organizmda suvni to'planishi, organizmdagi o'sha oyoq qismlarda, tananing pastki qismlarida yoki bo'lmasa o'sha bo'shliq nimalarda asosan suvni to'planish hisobiga shishlar paydo bo'lishiga olib kelishi mumkin. Osh tuzining foydali tarafi bu organizmga tushuvchi mikroelement hisoblanib, ya'ni bu organizmdagi biologik jarayonlarni normal kechishini ta'minlab beradi. Agarda o'sha osh tuzi tarkibidagi natriy va xlor elementlari organizmga yetishmasa, demak, organizmdagi suv tuz balansini ishdan chiqishi. Bundan tashqari xlorni ovqat hazm qilish tizimidagi o'z o'rnining yo'qolishi natijasida nafaqat o'sha balki yurak qon tomir, buyrak tizimi kasalliklari, bundan tashqari oshqozon ichak tizimi kasalliklari ham uchrashi mumkin. Osh tuzini albatta yodlanganini iste'mol qilish kerak. Qachon? Normal holatda tuzning miqdorini kamaytiramiz. Bu asosan aholimizni yosh guruhlariga ajratganimizda, demak, o'sha 3-chi guruhdagi, ya'ni o'sha 50 yoshdan yuqori bo'lgan aholi guruhlarida tuz miqdorini chegaralashimiz kerak albatta. Chunki ularda asosan qon bosimi, ya'ni qon aylanish tizimidagi o'sha qon bosimining yuqoriligi bilan kuzatuvchi kasalliklar ko'proq uchraydi. Mana oshpazimiz tomonidan masalliqlar ham to'g'ralib olindi. Endi alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. Uchta salatlarga bir xil miqdorda tuz qo'shiladi. Ko'ramiz, bir xil miqdordagi tuzlar salatga qanday mazza berar ekan.
Mana ko'rib turganingizdek, salatlar likopchalarga solindi. Endi unga iste'molda baho berish uchun maxsus mutaxassisimizni chaqirtiramiz. Ya'ni iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligidan Umida opa, marhamat, keling. Hurmatli ekspertlar, hozirgi jarayonda ushbu salatlarni glikopchiga solgan holatda ularga iste'molda baho berishingiz sizlardan talab qilinadi. Marhamat. Marhamat. Mana birinchi namunadagi salatimiz ham iste'mol qilindi. Nima deb o'ylaysiz? Qanday fikrdasiz Umida opa? Tuzimi yordam? Albatta, Orzu savdo belgisi ostidagi tuz salati juda ham mazali. O'zini xushbo'y hidini ham beryapti. Osha qadog'ini ham ochilish jarayonida kuzatganimizda juda ham yaxshi qadoqlanganini ko'rdik. Unaqa atrofga sochilib ketmadi. Undan tashqari osha qadoqdagi tuz ham yaxshi saqlanganligi ma'lum bo'ldi, quruq, qattiq sochilib turibdi. Doniyor aka, siz qanday fikrdasiz? Ekspertimiz fikrlariga qo'shilgan holatda ozu savdo ostidagi tuzimiz sifati, mazasi juda ham yaxshi men uchun. Fikringiz uchun tashakkur. Demak, ikkinchi namunaga o'tamiz. Doniyor aka, nima deysiz? İkinci tuzumuz biroz tuz miqdori pastroq men uchun bilindi shu joyda. Vaholanki biz bir xil miqdordagi tuzni soldik salatga, hamma salatimizga. Lekin birinchi tuzimizdan ikkinchi tuzimizni tuz miqdori men uchun biroz pastroq. Umida opa, siz qanday fikrdasiz? İkinchi raqamdagi Krupnaya fabrika savdo belgisi nomidagi tuzimizga salatni ozgina tuzi pastligi ma'lum bo'ldi, lekin qadoqlari juda ham yaxshi, ko'rinishi ham tuz, lekin o'rtacha namroq shaklda ko'rindi. Va salatda ozgina tuzi pastligi sezildi. Demak, so'nggisi qoldi. 3-chi namuna ostidagi salatimizni iste'mol qilamiz va unga odatdagidek baho beramiz. Marhamat. Uchinchi namunadagi osh tuziga nima deysiz? Uchinchi namunadagi osh tuzimiz ham biroz tuzi pastroq. Meniki. Umida opa, siz uchun kafolat savdo belgisi ostidagi 3-chi raqamdagi tuzimizda qadoqlari juda ham yaxshi, ko'rinishi ham yaxshi, lekin o'sha salatda mazasi uncha sezilmadi. Qanaqadir yana qo'shimcha solishga to'g'ri keladi. Tuzli miqdori pastda bo'lmaydi. Umumiy xulosaga kelsak-chi? Umumiy xulosaga keladigan bo'lsak, bugungi ko'rsatuvga xarid qilingan namunalardan orzu tuzi hamma talablarga javob berdi. Siz qanday fikrdasiz, Doniyor aka? Men ham shu orzu tuzini qolgan tuzlarimizdan afzal, tuz miqdori yaxshiligi uchun orzu tuzini tavsiya qildim. Albatta, mutaxassislarimizning fikrlarida ham jon bor, ammo laboratoriya tahliliy natijalari so'nggi nuqtani qo'yadi. Ko'ramiz, osh tuzlari talabga javob beradimi? Toshkent viloyatining sanitariya gigiyena laboratoriyasiga mahalliy tadbirkorlar tomonidan ishlab chiqarilgan 3 xil turdagi tuz mahsulotlari olib kelinib, tahlil o'tkazildi. Tahlil natijalariga ko'ra, birinchi
tuz mahsulotimiz kafolat. Osh tuzini xavfsizligi bo'yicha, yod miqdori tekshirilganda natijalarga ko'ra 35.5 ko'rsatkich aniqlandi. Bundan xulosa qilish mumkinki, bizni 036619 sanitar me'yor qoidalari hujjatimizga ko'rsatkichi bo'yicha bu talabga javob beradi. Ya'ni u reglament bo'yicha 25.5 dan 55.5 gacha ko'rsatilgan ko'rsatkichlarimiz. İkinci mahsulot, osh tuzi mahsulotimiz Krupniya fabrika. Bunda ham yod miqdori tekshirilganda 38 mg ko'rsatkich aniqlandi. Bu ham talabga javob beradi. Ya'ni ko'rsatkichimizdan past emas, yuqori emas. Uchinchi turdagi osh tuzi mahsulotimiz bunda ko'rsatkich 39.2 ko'rsatkichi aniqlandi. Bunda bu ham sifat xavfsizlik bo'yicha yaroqli desak bo'ladi. Bundan ko'rinib turibdiki, uchala turdagi osh tuzi mahsulotlarimiz hozirgi kundagi sanitariya me'yor qoidalariga talabiga javob beradi. Ya'ni yaroqli desak bo'ladi. Bizani kimyo biologiya laboratoriyamizga 3 xil nomdagi tuz mahsulotlari keltirildi va ular organoleptik va fizik kimyoviy tahlil usullari bo'yicha analiz qilindi. Bu qilingan analizlardan quyidagi javoblarga to'xtaldik. Bu tuz mahsulotlarimizning organoleptik xususiyatlari bo'yicha tashqi ko'rinishi, rangi, mazasi va ta'mi bo'yicha bu 3 turdagi mahsulotlarimizni keltirilgan me'yoriy hujjat talablariga javob berdi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, kafolat savdo belgisi ostidagi osh tuzimizni, organoleptik xususiyatlari bo'yicha hamma talablarga javob berdi. Fizikimyoviy tahlil natijalariga ko'ra, kafolat savdo belgisi ostidagi tuzimizni namlik miqdori 2.5% chiqdi va bu ko'rsatkich normativ hujjatdagi berilgan qiymatdan ancha yuqori hisoblanadi. Natriy xlorining umumiy miqdori bo'yicha 98% chiqdi. Yod miqdori bo'yicha 66.9 gram chiqdi. Xulosa o'rnida aytganda, kafolat savdo belgisi ostidagi osh tuzimiz organoleptik talablardan o'tdi. Fizik-kimyoviy tahlil talablariga keladigan bo'lsak, namlik miqdori bo'yicha talabga javob bermadi, yod miqdori bo'yicha ham talabga javob bermadi, tuzning umumiy miqdori bo'yicha talabga javob berdi. Ikkinchi Krupniya fabrika savdo belgisi ostidagi tuzimizni organoleptik xususiyatlari bo'yicha hamma talablarga javob berdi va fizik-kimyoviy tahlil talablari bo'yicha namlikka javob berdi. Yod miqdori umuman aniqlanmadi bu tuzimizda, bu degani javob bermadi. Tuzning umumiy miqdori bo'yicha javob berdi. Uchinchi orzu savdo belgisi ostidagi tuzimizni tekshirilganda organoleptik jihatdan barcha talablarga javob berdi. Fizik-kimyoviy tahlil usullarini talablari bo'yicha namlik miqdori bo'yicha javob berdi, yod miqdori bo'yicha javob bermadi va tuzning umumiy miqdori bo'yicha talabga javob berdi. Umumiy qilib aytganimizda bu 3 xil turdagi tuz mahsulotlarimiz me'yoriy hujjat talablariga javob bermadi. Iste'molchi hamisha sifatli mahsulotlarga loyiq, zero u naqdini sarf qilishi bilan sog'lig'ini garovga qo'yib mahsulot xarid qiladi. Ishlab chiqaruvchilar esa doim shunga zirak bo'lishlari, ishlab chiqarayotgan mahsulotlarni birinchi navbatda sifatiga ahamiyat qilishlari lozim. Biz esa mahsulotlar sifatini nazoratdan o'tkazishda davom etamiz. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha omon bo'ling.